Assalomu alaykum. Bugun 2021-yil 17-noyabr sanasi. Denovga birinchi qor yog'di. Yog'yapti qor. Xo'p, mana bu Denov bu qabristoni. Xo'p, o'rtada turibman. Mana Optim bozor, ya'ni Optim bozor o'zimizda Qo'rg'on pastidagi Bek bozori deyiladi. Mana shu ko'rinishda mana bozorda mana shu burchak buzildi. Mana shu bor-ku, o'rtadagi kelayotgan mana burchak izdan ham buzildi. Ya'ni o'sha asta sekin-sekin buzila boshlaydi. Endi mana shu shaxs buzila boshladi, yana yo'lni kengaytirlar ekan, ko'prikdan ham yo'l ko'prik bitdi, endi bu yoqdan ham yo'lni kengaytirib asfalt qilib, bunaqasiga yo'l asosiy yo'l ketar ekan. Birinchi bu tarafni qilar ekan, keyin bu taraflar ham bo'ladi. Qor yo'q, ana hamma shu hamma kilonka olib yoz zonti qidirib shunaqa qilib yuribdi. Sovuq hozir ancha chang yig'ilib qolgan ekan, yomg'ir yog'di boshiga. Prostataga yomg'ir emas, loy bo'lib yog'di. Hammani usti loy bo'lib qoldi, endi sekin qor bo'lib. Qor yog'yapti. Mana mashinalarim birinchi loy bo'lib, keyin mana qor yog'yapti. Mana shunday denovimizni ko'rinishi hozircha mana shunaqa.